Obbo jonivorlar, bularni yeb ichib turganini ko'rib maza qilaveraman-da. Va joning sog' bo'lgin. Aka ukalar, yosh ko'chat buqalardan boqaman deb turgan aka ukalarimiz bittadan chiroyli laykni bosib turadigan bo'ladi. Andijon viloyati, Andijon shahar, Bo'ston dahasitamiz. Hamidullo ukamizni fermasidamiz. Xudo xolasa butun elimizni, xalqimizni buqaga to'yintiraman, buqani har bitta xonadonga kirgizaman deb qo'ygan Hamidullo ukamizni fermasidamiz. Hafta kuniga Xudo xolasa payshanba sanasi, payshanba kunidan keladi. Hamidullo bugunga necha partiya uka? Общий 200 boshda atrofda, ikkov fermamizda. Ikki fermada 200 bosh Xudo xolasa. 11,5 milliondan, 11,5 milliondan so'mdan Xudo tortib xohlasa. 25 millionga do bugun ishini bitkazamiz. 200 boshda atrofda shved olaman degan akalarimizga bu. Aloqangiz so'radi. Ha, Xudo xolasa. Aka ukalar, ularni yeb ichishlarini qarab qo'ying. Xudo xolasa sizlarga shunaqangi yoshlaridan, ko'chatlaridan ilinib turgan Hamidullo ukamizda bugungi Bo'ston dahasidagi fermasidan Xudo xolasa aka ukalar 4 partiyadan mollar chiqaramiz. Birma-bir ma'lumotlarga to'xtalib o'tamiz. Aka ukalar Xudo xolasa shunaqangi sifatli yeb ichib turganlaridan, orqa keti baland, oq quloq, oq tumshuqlaridan Xudo xolasa yana ham kattaroqdan boqaman deganlariga mana kattaroqlaridan. Videolarimizni o'tkazmasdan yaxshilab e'tibor berib, bizni berayotgan ma'lumotlarimizga quloq solib turing. Xudo xolasa sizlarga manfaatli video qilishga harakat qilamiz. Demak, sizlar tayyor bo'lsanglar, bittadan chiroyli layklarni bosib turgan bo'lsanglar, biz boshladik. Barimiz barcha ma'lumotlarga to'xtalib o'tamiz. Eng kichiklaridan Xudo xolasa birma-bir tanishtirib o'tamiz. Mana ko'ring aka, va jonivorlarni ko'ring aka. Mollar ideal aka. Shved bo'lsa baxtli. Yo'llari. Xudo xolasa ko'ring aka. Bir-biriga Xudo xolasa sherga bo'lib parma-par ketadigan, Xudo xolasa dehqon akalarimizdan boqim maza qiladiganlaridan. Inshaalloh sifatlilaridan. Mana Bitta ko'rsatib qo'yamiz aka. targ'inlaridan. Aka oq quloq, oq tumshuqlar hammasi. Targ'il brendlarimiz ko'p. Targ'il ancha brendga kirib qo'ygan Xudo xolasa aka ukalar uni qarang. Voy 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 voy. Bitta dona qashqalari bor edi. Ukalar. Laykni bosib turing. Layk bosadigan joyi aka ukalar. Hamidullo, o'zingiz charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Obunachilar, angalik salom. Tuzukmisiz aka? Charchamayapsizmi? Charchamay. Rahmat aka, Allohga shukr. Rahmat. Xo'p. Birinchi partiyamiz Xudo xohlasa. Birinchi partiyamiz. Aka ukalar. Birinchi partiyamizda nechi bosh? 30 boshda atrofida. 30 boshda atrofida mana aka ukalar. Mollarni sortiga birma-bir aka ko'rsin, yaxshi e'tibor bersin. Endi tushunadigan, biladigan odam bilan kelsin. Olaman degan aka ukalarimiz bitta yaxshi tushunadigan akamiz bilan. O'ta ideal aka. Sveti ham, meni gibridi ham, smeshinni ham ko'p buni ichida. O'tga tashna Xudo xohlasa ishtahalari degan aka ukalarimizga u ishtahalari ham Xudo xohlasa o'ta bomba. Ha, o'ta bomba aka. Aka muammolar orqalarini qarang. Ha. Eng muhimi aka buni narxi. Eng muhimi. Eng muhimi Narxi, sifati, Xudo xohlasa sorti. sifati. Xohlagan joyiga solishtirib oxiri kelsin bu yerga. Sifatlisidan olib ketadi, puli o'zi bilan ketadiganlar ekan. Akalar, buni qarang, buni qarang. Voy joning sog' bo'lgin. Shvedi ko'p aka bu partiyada. Oq tumshuq shvedi ko'p. Xullas, mana shu mol. Mana shu. Maqtasa o'sib temirib olmaydi. Xo'p, bu yerda Xudo xohlasa 30 bosh. 30 bosh Narxlarimiz aka. necha puldan boshlanadi, Hamidullo? Aka boshlang'ich narxi 11 11,5 milliondan 4 dona 4 dona. chiqarib beramiz. Tabii. 4 dona chiqarib beramiz. Orqasidan ketdi 6 dona, 12,5 milliondan. 6 dona, Xudo xohlasa 12 Ha. dona. O'zi tanlab olsami yo siz tanlab bersangizmi? Tanlab beraman o'zim. Ha, Eng qimmat molimiz 11 milliondan 15 milliongacha. eng qimmat. Endi qochib turing oshna siz bu yoqqa. Men ko'ting, hammasini bir haydanglar. Bitta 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 qog'oz haydab beringlar, yursin bitta. Optim narxini ham tortilab beramiz aka. Qani? Buni ko'ring, aka. Mana shu ikkovini bitta oladigan. Mana aka yana. Mana kichikrog'i ham bor ekan, mana aka kichikrog'idan degan ekan u qarang. Lekin aka, xudo men ko'rib maza qilyapman bu bolalarni. Menga dam oladigan joy ekan aka, u qarang. Mana aka egizak targ'il ikkita. Hı. Mana ikkovi ham egiz. Men targ'ildan boqaman degan mana. Voy joning sog' bo'lsin. Aka cho'zmaymiz, Oyoq optim qo'l narxini uzun. ham bitta portlatamiz. Keling. Xayri, kami, bonusi, dastlabkisi ichida. Ichida. Ha. Aha. Buzmayman degan. Mana shu turishini jo'nat deganiga. Aha. Xohlagan joyi solishtirib olsin. Xalqimiz uchun, Hamma yo'q ichida shu gap. Oldim desa hisob 13 milliondan qabul qilsin. 13 million so'mdan. 13 milliondan. Bozor o'ynasa 15 millionga harakam bor. Eng qimmat molimiz 11 dan 15 gacha. Katta 11 dan kichigi. 15 gacha. Optimini buzmayman deganiga 30 dan atrofida 13 milliondan qabul qilsin. Ana aka, xalqimiz uchun. Mana aka, bo'lsa bo'lsin, sizlarga bo'lsin aka ukalar. Xudo xohlasa. Mollar ko'ryapti. O'ta ideal aka. Agar hali dehqon akamiz o'zi oladigan bo'lsa ham jup-jup olib boradigan vaqt, joy boqadigan joylar. Qashqasiga qashqasi Qochib bor turibdi. aka. Uni. Gap. Buni Juda aka orqasidan ko'rsating. Xunajini ham bor Bitta ekan. Xudo qo'zg'atamiz. xohlasa. Uch to'rt dona bor xunaji. Qiziqqanlarga. Shved ko'p. Endi bo'yi deganiga Aha. 90 dan 1.5 gacha narigi. Narigi 90 dan 1.5 gacha. Bu. Ular 1.5 dan 1.5 dan 1.10 gacha. 1.10 gacha aka ukalar. Yirik partiyamiz bu. Yirirog'idan deganlariga mana aka. To'g'risi hammasi yana o'tga ketyapti bular. Jon insof bo'lgin. Aka ishtahasi yoki yeb ichish degan yeriga mana. Xudo xohlasa xonadoningizga olib borib kanaga chaqtirib, so'naga chaqtirib qo'ymasangiz, issiqlatib qo'ymasangiz, qolgan yeriga Aka behtiyot yeb ichishini aytib o'tib ketamiz. ha, Bu mol tog'dan tushgan mol, yaylov mol. Hammasini qulog'ida eni bor. Kelib tushunadiganini ko'rib tekshirib oladi. Xo'p, silosga o'rgatadi. ha. Issiqlatib qo'ysa, kana chaqtirsa, burga, havodan, yashur, germatib, molni joniga javob berilmaydi. Ha. Eng muhimi, shu molni taniydigan, molga tushunadigan odam bilan kelsa, iloji bo'lsa doktori bilan, Ha. doktori bilan xotirjam ko'rib, tekshirib oladi. Xudo xohlasa. Bir hafta yemasa ichmasa bizniki shu aytilgan narsalardan tashqari Aha. biz tomondan ayb bo'lsa, Xudo xohlasa aka ukalar qolgan yerda ayb yo'q mana aka ukalar. Inshaalloh. Bu partiyamizda nechi bosh? Xudo xohlasa. Xo'p, bu partiyamizda endi o'sha bitta haydab beringlar, xalqimiz ko'rib oladi. Yurishlarni ham 40 bosh deyap yog'ida aka bu partiyamiz. Uni qarang. Ha, mollar o'ta ideal, shved ko'p aka ichida. Bunda ham targ'ib bor ekan aka, targ'ibga qiziqqanlar. Endi ashadan bitta haydab kelasizlar. Buni Ha, bo'l, mashinadan ikkita, ikkita, uchta, uchta qilib o'tkazoringlar. Kel. O'tkazoringlar. Men tomonga o'tkazasizlar. Hamma o'tib olmasin, uchta, uchtadan bolalar, iltimos. Mana aka mollar. Asta sekin, shoshilmasdan. O'taverasiz mana, uni qarang aka. Buni qarang. Mana mol kichiklarni qarang, aka mollar, mollar. O'ta ideal aka mollar. Shved ko'p bu partiyada. To'qollaridan so'raganlarga. To'qollari ham uni qarang. Hading, ashlar gibrid, aka limuzin gibrid mashlar. Oyoq qo'lini qarang, tikka. Baqmatan. Tuyog'igacha yetib boryapsan. Mol aytyapman, ideal bo'lsa baxsin. Stakan tuyalar hammasi akalar bilasizlar, tog'dan keldi deb aytilyapti. Hozir tog'da molni tuyog'i tirnog'i o'sgani bo'lmaydi. Sifat xudo xohlasa nomer adillar aka ukalar. Uni qarang. Mana kichiklarni qarang aka. Oq tumshuq bo'lsa baxsin. Mana aka. O'ta ideal, xudo xohlasa. Baqadi 8 oymi, 7 oymi, 10 oy vaqt o'tadi. Hammasi Mana shundan baravar baravar baraka topsa, shunda meni istab keladi. Hammasiga o'zim qiziqib ketyapman, Hamidullo. Maza O'z qilyapman. qiziqadigan mollar xudo xohlasa aka. Ko'pchilik baliq ovga borib, ega borib, ega borib, biz molni ko'rib maza qilamiz. Molni Ha, ko'rib aka. dam olamiz akalar biz. O'z tushunadigan aka ustidan bitta ko'rsatsangiz bo'ladi. Mana mol aka. Baqib qo'yadigan joyi. Lakni bosadigan joyi aka ukalar. Mana mol, xalqimiz uchun aka. Xudo xohlasa bunisida 40 bosh. Ikkinchi partiyasi bo'lyapti aka ukalar. Ha. Xudo xohlasa lokatsiyalarga kelsanglar, darvozadan kirganda, navesdan kirganda chap qo'lda birinchisi. Birinchi partiya. Eng cho'zmaymiz. Bu Ha. molim zo'r ekanda eng muhimi narxi bo'ladi. Narxida, qani? Ha. Shirin Eng qimmat molimizdan boshlaymiz buni ichida. 18-17,5 million. 18 10 ta 15 ta olsa 18 17,5 millionga xayri kami bor. Bitta, ikkita, uchta olsa tanlab oladi. Shunday keladi chap qo'ldan. Men teskari qarab turaman, xohlaganini olishga haqli. Haqli. Ha. Endi hammasi 18 17,5 deb o'ylamasin. Yo'q. 15 milliondan Ko'ramiz. boshlaymiz. 15 million 16,5 17 emas, 15 milliondan boshlab Narxlar boshlanib 18 Ha. 15 milliondan bir joy yo'sa aytaymi? Ha. Xayri, kami, bonusi, dastlabkasi ichida. Ona molni yaxshi ko'rsan aka. Ispat Ideal bo'lsa ko'rinadi, baxsan. aka, buni qarang. Ha, ideal bo'lsa baxsan. Bitta buni emas, xohlagandim. Tushunadigan odam bilan kelsa qiynalmaydi. Bitta-bitta ko'rib tanlab olasiz aka, xudo xohlasa. Oldim desa hamma yo'q ichida. Bozor bozor o'ynasa 17,5 ga xayri kam bor. O'ynamayman degan akalarimizga 2 million kamiga 15,5 dan ketdi. 15,5. Aka. Bor baraka. Ana mol aka. Mana. Aksariyati ishi bitadi. 15, 15,5, 16, 16,5, 17, 17,5 eng qimmat molim mana shu 17,5, 18 atrofida. Ko'p yerda 16, 16,5 ga mol. 16, 16,5 ga olsa 15, 15,5 ga ham molim ko'p. Ustiga kelsin tushunadigan, biladigan odam bilan qiynalmaydi. kelaverasiz. Ha aka. Xudo qiziqqaniga xudo yana ham arzon qilib beriladigan joy. Ikkinchi partiyasi bo'ldi. Xudo xohlasa mana yerda uchinchi partiyasi. Endi 3-chi, 4-chi partiyalarga o'tamiz. Orqa korobkalariga e'tibor etmang aka bular. Voy joning sog' bo'lsin. Ayollar ham Endi biri 15, biri 13, biri 15 atrofi. Biri 10 plusga beramiz 7 ga. Standart aka. eng yirigi mana shu yerda. Shu bilan 10 ta bitta bor ekan. Soni 11 bosh aka. 11 bor. Soni. Yeyishlari ham xudo xohlasa, ishtahalari ham Aka buni ham narxi go'zal. xudo xohlasa. Qani to'qollaridan so'ragan, targ'ibidan, oladan. Mana. Xo'p. Bularki boshlang'ich narxi. Qarab qo'yarsan aka, ustidan ham bitta ko'rsatib qo'yasiz. Molni bunday hop video, sorta, kallasi hal qiladi mana shu kelajakda. Bo'yi hal qilmaydi. Bo'yi hal qiladi degani kelsin. Bir qancha katta bo'ladi bundan. 1-2 million arzon bo'ladi, nomi mol bo'ladi. Normal bo'lib qoladi. Ha. Buni qarang. Laykni bosib turing. Qani, xudo xohlasa boshladik bunisinikini ma'lumotlari. Aka cho'zmaymiz. Ha. Mana shu partiyani bir joyga oldim desa, 21, 20,5 yo'q qilamiz. Bo'lsa bo'lsa haqqimizga bo'lsin, 20 ni ham yo'q qilamiz. Oldim desa hisob, soni 11 ta. Soni 11 ta. 19,5 ham yo'q qilamiz. Ha. 11 bir joyga olsin, vodiy bo'ylab kelajakda rahmatini aytsin, istab kelsin. 19 milliondan ketib cho'zmaymiz. 19 million so'm. Ha. Bir joyga. Endi 11 ichidan 2 ta olaman, 1 ta olaman deb saralayman, tanlab olaman degan akamiz o'zi tanlaydigan mol yo'q. Hammasi sortli buni. 19 dan 20 million 500 minggacha mol bor. 19 million so'mdan xudo xohlasa 20 million 500 ming so'mgacha o'zi tanlab olaveradi. Tanlab olaveradi. Yana ustiga kelsin, tushunadigan, biladigan odamini yoniga qo'shib, bozorlarda, hamma yerda ko'rib, oxiri kelsin meni oldimga. Gap. Mana akalar, xudo xohlasa bugun Andijon Asaka O'zbekistonda bozor. Xohlasangiz Ashetga borib ham ko'rib ko'ring bitta aka. Mana endi xudo xohlasa 4-chi partiyaga o'tdik aka. Bir o'nga oladi, shvetini baqaman degan akalarimizga oq tumshuq bo'lsin. 3 ta, 4 ta, 7 ta, 10. Buni ham soni 11 ta bo'lsin, 8 ta, 9 ta shvet bo'lsin degani. Mana aka. Ideal bo'lsa baxsin molni. Kelajakda rahmatini aytadi. Mana shu mol xullas. O'sha hammasini bitta haydab tashlay endi. O'ydan bitta o'zi olaveradi. Deganlarga mana. Akalar. Oyoq qo'li uzun, baquvvatlari xudo xohlasa unaqa. Polvon toshlar ekanda aka unaqa. Aka 11 bosh. 11 bosh, 4-chi partiyamiz aka ukalar. Ikkita mana jup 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 jup. Ay, joning sog' bo'lgin. Oyoq qo'liga, korobkalariga e'tibor etamiz aka. O'ta ideal. Biror dona ko't kuchi bo'lsa ham meniki mol qolaveradi. Uni ham sherigini ko'rdim. Mana shuni sherigi bor ekan bitta Hamidullo. Bor, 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 bor. Jupga olaman desa mana Ikkita shu bir xil, ha. Mana. Oshda qo'yaveradi u molni. Haydanglar bitta. Nariyoqdan. Oshda telefonga javob berib qo'ying, tashqariga chiqing. Van bo'lyapsiz yerda. Ha. 11 bosh. Hozirgina sherik aka qiziqqanga mana. Mana shu ikkovini jupga olaman desa Hamidullo. Ha, vodiy bo'ylab aka. Bozor bozor o'ynasa 43 million, o'ynamayman degan akalarimizga 37 millionga. 37 millionga. Ashim bilan Ali sara Hamidullo mallasi jo'natib mana shu mollaringni menga deganga. 37 millionga qabul 37 bo'lsa, millionga. kelajakda aytib beradi rahmatini. Hozir mana shu mol deyman. Endi men qorasini ko'rib qo'ying aka. Mana. Va tuyog'iga yaxshi yetib boring. Yo'q. Yaylov bo'zaylar bular. Orqasidan ham korobkasini Aka ko'rsatib buni qo'yasiz. zakazga ham kelmayapti. Aytyapman, ideal bo'lsa baqadi mollar. Ketib balatidan xudo xohlasa. Balonisini qarang, tanlamayapti, Go'sht bir chekkadan olmoq bo'lyapti. Voy joning sog' bo'lsin. Oq qo'la. Mana shu mol xullas. Ha. Cho'zmaymiz. 11 bosh. 11 boshga. Katta kichigi 17,5 milliondan boshlab 18,5 milliongacha. 11 boshni buzmayman deganiga 17,5 milliondan xayrini o'zim o'tib beraman, go'zal qilib. Go'zal qilib. Jo'nat degani bu. Tanlab olsa shu 17,5 atrofidan 18,5 gacha mol bor. Ustiga kelsin, tushunadigan, biladigan odamini olib kelsin. Kelajakda rahmatini aytadi. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Mana Xudo xolasa. Endi Hamidulla ichiga kirib o'zim tanlab olaman deganga nechi puldan beramiz? 18,5 dan yoqqandan oladi. 18,5 6 ta olsa, 7 ta olsa 18,5 ga hayli kami bo'ladi. Ha. Bitta ikkita tanlab olaman desa shu gap 18,5 millionga oladi. Mana mollarni qarang aka, mana quloqlarini. Aytyapman, bu 11 tani ichida ajratadigan mol yo'q. Hammasi ideal. Mana shvetlarni qarang aka. Liniya chiziqlari ham oqidan aka. Ha aka. Xudo xolasa kelajakda Baqadi rahmatini yaxshi aytadi. fermeringizga bitta ishlab ham beraveradi aka, munajillarga. Lakni bosib qo'yib turamiz. Xudo xolasa keyingi videolarimiz Ayrilishdan. ayrilishdan bo'ladi. Xudo xolasa Ayrilishdan aka bo'ladi. ukalar, Ikkinchi qiziqqanlar kunlarimizda. bu videolarimizga layklarni bosamiz, ketkizgan vaqtimizga rozi bo'lib qo'yamiz. Xudo xolasa aka ukalar, sizlarga Andijon viloyati, Andijon shahar Bo'stondan Hamidullohni ikkinchi filialidan bo'ldi. Birinchi filialning videolarini keyingi videolarimizga qo'yib ketamiz. Ketkizgan vaqtingizga rozi bo'lib qo'yib turing aka ukalar.